Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kun davomida Alloh taoloni eslash, Alloh taologa zikr aytish, uni yod olish eng sharafli amallardan biri hisoblanadi. Tasavvur eting, ota-onangizni eslaysiz, ustozingizni eslaysiz, farzandingizni eslaysiz. Albatta, bularning hammasini yaratgan, butun mavjudot, mahluqotlarning egasi bo'lgan Allohni eslamoqlik juda ham balanddir. Zero Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Fazkurunatkurkum", meni eslang, men sizlarni eslayman. Demak, Alloh bizni eslamoqligi uchun avvalambor biz Alloh taoloni eslamog'imiz darkor. Alloh taoloni eslamoqligi uchun uzoq o'lkalar borish shart emas. Balki uyda, balki yo'lda, balki ish jarayonida biz Allohni eslamog'imiz mumkin. Bahodir Naqshband hazratlari dil va yoru dast va kor deb bejiz aytmaganlar. Haqiqatdan ham Alloh taoloni eslamoqlik bu juda katta sharaf, bu juda katta fazilatdir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir muborak hadislarida Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda aytilar: "Qola Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Man qala subhanallohi bihamdihi ghurisat lahu an-nakhlatu fil janna." Kim subhanallohi va bihamdihi desa, unga jannatda bitta xurmo daraxti ko'kartiriladi dedilar. Qarang, bir og'iz so'z subhanallohi va bihamdihi demoqligimiz bilan jannatda bitta xurmo daraxti biz uchun ko'karilyapti. Ya'ni barpo etilyapti. Demak, uni 100 ta aytsa qancha bo'ladi? Endi uni har kun aytsa qancha bo'ladi? Endi uni 20 yil mobaynida aytsa qancha bo'ladi? Azizlar, tasavvur qilib bo'lmaydigan, zabonimizdan chiqadigan ozgina so'z shunchalik darajada ekanligini tasavvur qilib bo'lmaydi. Rasululloh yana bir hadisda, Imom Buxoriy, Muslim rivoyat qilgan hadisda marhamat qildilar. Qola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Kalimatan khafifatan al-lisan, saqilatun fil mizan, habibatan ila rahman, subhanallohi va bihamdihi, subhanallohul azim." Ikki so'z bor, tilda oson, tarozida qo'ysa og'ir, Alloh taologa suyukli. Biri subhanallohi va bihamdihi, biri esa subhanallohil azim dedilar. Qarang, ham tilda oson, haqiqatda ham tilda oson. Bir zumda aytasiz. Tarozida qo'yilsa, ya'ni Robbimning bizni amallarimizni o'lchaydigan tarozida qo'yilsa og'ir va hamda Alloh taoloni, ya'ni sevdiradigan, Alloh taologa mahbub qiladigan so'zlardan hisoblanar ekan. Yaratgan Robbimdan so'raymizki, hammamizni zabonimiz doimo Alloh taoloni zikri bilan yurmoqligini, subhanalloh yoki alhamdulillah yoki la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh yoki astag'firulloh va boshqa so'zlar bilan Alloh taoloni eslamog'imiz, yo Alloh, yo Rahmon deb shunga o'xshagan Alloh taolaning ismlarini aytmoqlik. Qanday bo'lsa ham ana shu ish jarayonida, hayot davomida, mehnat qilayotgan paytda, opa-singillarimiz ovqat pishirayotgan paytda yoki uyni tozalayotgan paytda ham og'izlaridan, ya'ni zabonlaridan ushbu so'z chiqadigan bo'lsa, naqadar buyuk so'z ekanligini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Robbim Alloh hammalarimizni zokirlardan, ya'ni zikr qilguvchilardan bo'lmog'ini nasib aylasin. Chunki Alloh taoloni Qur'oni Karimda va zokirina va zokirat deb eslatadi, ya'ni Allohni zikr qilguvchi erkaklar, Allohni zikr qilguvchi ayollar deb keltiradi. Ular uchun jannatda katta joy tayyorlab qo'yganligini va'dasini beradi. Yaratgan Robbim ana shu zikr qilguvchilar qatorida bo'lmog'imizni, jannatda bizlar uchun ana shu zikr qilganimiz sababli, Allohni eslaganimiz sababli katta mukofot egalari bo'lmog'ini Alloh barchaga nasib aylasin.